Bugun universitetimizni birinchi ochilish kuni bo'ldi. Sizlarga hozir qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman universitetimiz haqida. Bu universitet bizda milliy universitet qatoriga ham kirmaydi. Государственный, то есть private universitet qatoriga ham kirmaydi. Hozirda bu universitetda 3 ta fakultet ochilgan. 1,5 yil ichida bu zdaniyadan o'zimizni Yangi O'zbekiston Universiteti ochilishi ko'chib ketamiz. Mana bu qiziqtirgan ikkita bayrog'li, bittasi MIT va bittasi TUM. Bu hamkorlik bo'ladi, shunda bo'ladimi? Yo'q, web siteda o'qib turuvdim va Yangi O'zbekistonni nima chiqqandan keyin javoblarim men Yangi O'zbekistonga o'tdim. Bu yoqda mana sertifikat qo'yib qo'yishdilar, sertifikatlarni shunda. Bizda hozir jadvalimizda 9 ta fan studentlar bitta semestr uchun. Agar 9 da dars boshlanadigan bo'lsa, hozirda studentlar dars tugash muddati, to есть vaqti soat 4 ga to'g'ri kelyapti. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, boya aytib o'tgan shu 7 ta bizning hamkorlarimiz. Bizda endi baholash sistemasi A+, B+, o'zi boshqa sistema bo'yicha olingan. O'shandan agar F oladigan bo'lsa, demak fail degani. Agar fail qilsa, u avtomatik o'qishdan haydaladi. Yangi O'zbekiston Universitetiga o'tishim sabab menimcha bu universitet mamlakatimizda eng ilg'or universitetlardan biri bo'ladi. Bizda bitta guruhimizda 29 ta 30 ta talaba bor. Hozir Yangi Universitetda professor sifatida ish boshladim. Asosiy fanim computer science bo'yicha o'qitaman. I am a new professor here at Yangi O'zbekiston University. What are your future plans for 2 or 3 or for maybe 4 years? Keyingi yilga planimiz IELTS bor studentlar, ya'ni IELTS bahosi studentlarning 6 dan yuqori bo'lishi kerak. Bundan tashqari xohlasalar ichki imtihonlarimizdan o'tishlari mumkin sentyabr oyida, xudo xohlasa keyingi yil yoki SET, to есть SAT, unga ham ekzamen topshirib, agar u yerdan o'tadigan bo'lsa, uni ham qabul qilish masalasini hozir ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Registon o'quv markazining universitetlarga tashrif loyihasi davom etadi. Uzoq kutilgan tashrif. Biz ko'plab bu universitetga tashrif buyurdik, lekin olishga imkoniyatimiz bo'lmadi. Sababi qurilish jarayonlari bo'layotgan edi. Mana bugun qurilish jarayonlari tugagan va bugun mana ochilish kuni bo'ldi, rasmiy, to'g'rimi? Va bugun xudo xolisa sizlarga ushbu Yangi O'zbekiston Universitetini ichki sharoitlaridan tortib, barcha narsasini ko'rsatishga harakat qilamiz. Bunda bizga universitetda vakili Aziza opamlar yordam beradilar. Aziza opa, bir o'zingizni qisqacha tanishtirib ketsangiz boshlanishiga. Hammaga avvalambor assalomu alaykum. Ismim Aziza Mirzamurodova. Hozirda International Affairs boshlig'i bo'lib ishlayman, to есть международный отдел. Bugun universitetimizni birinchi ochilish kuni bo'ldi. Sizlarga hozir qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman universitetimiz haqida. Aziza opa, mana keling bu universitet o'zi haqida ma'lumotdan boshlasak-da. Nimaga o'zi bu universitet ochildi va bu universitet haqida umumiy ma'lumot? Bu universitet bizda milliy universitet qatoriga ham kirmaydi. Такой государственный, то есть private universitet qatoriga ham kirmaydi. To есть bu yangi standartlar asosida biz boshqa chet-el davlatlardan o'qish jarayonini ulardan o'rgangan holda biz ham O'zbekistonda yangi o'quv platformasi sistemasini ishlab chiqish uchun prezidentimiz tashabbuslari bilan Yangi O'zbekiston Universitetiga asos solindi. Bunda hozirda biz chet eldan 8 ta professorlar, ya'ni ichida 4 ta o'zimizni yurtdoshlarimiz, lekin oxirgi 7-8 yil davomida boshqa chet el davlatlarda faoliyat qilib, magistratura hamda PhD, ya'ni doktoranturani tugatib keldilar. Zo'r, mana qarang, biz hozir diplomatik universitet ichida turibmiz. Bu universitet hozircha shu diplomatiya ichida ochilgan. Bir eshitishim bo'yicha 2 yilcha bu universitetda o'zi faoliyatini yuritadi va keyin o'zini kampusi quriladi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Va keyin bu bizda turgan bino B binosida. B blokda. B blokka shunda mana yozib qo'yilgan 5-chi, 6-chi, 7-chi qavatlari Yangi O'zbekiston Universiteti uchun bag'ishlangan va 2-chi, 3-chi va 4-chi qavatlari Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universiteti uchun bag'ishlangan edi. Xo'p, yuring, uni sekin bir davom etib ketaveramiz. Hop, bu universitetda qanaqa o'z fakultetlar bor, Aziza opa? Hozirda bu universitetda 3 ta fakultet ochilgan, ya'ni kimyo injeneriyasi, fizika injeneriyasi hamda IT, ya'ni informatika
injeneriyasi ochilgan, lekin biza kelajakda bundan tashqari yana boshqa fakultetlar, 10 dan ortiq fakultetlar ochib, to есть business administration, hotel management, har xilcha yo'nalishlar ochib faoliyat ko'rsatish niyatidamiz. No, hozirda 3 ta fakultetga har bittasiga 100 tadan o'zi 300 ta student plan qilinganda olamiz deb, lekin saylov davomida atigi 250 tagina student shu ekzamenlardan o'tishga muvofiq bo'lib, hozirda studentlar soni 250 dan tashkil qiladi. Zo'r. Mana hozir biz kirgan xonamiz qanaqa xona bu zal? Bu aktiv zal. Bu yerda xudo xohlasa O'tgan ertalab yig'ilish bo'lib o'tgan edi. O'sha yig'ilishdan keyin ekranlarni yig'ishtirish jarayonlari davom etyapti. Xuddi shunaqa. Biz aytib o'tishimiz kerak, aziz do'stlar, O'zbekiston o'quv markazi sizlarga imkon qadar samimiy tarzda yorib berishga harakat qilamiz. Imkon qadar bir formallikdan imkon qadar chetroq, chetlashib. Xo'p, zo'r. Yuring, unda bu zalni ko'rdik. Kirishimizda sirasi o'ng qo'lda bu zal ekan. Naryoqda yana boshqa binolar ham bor edi. U binoni kimni binosi? U ham O'zbekistonga kiradimi yoki boshqa binolar? Bizada B blokning yonida F blok, bu yotoqxonamiz. Undan tashqari to'g'ridagi binomizda kutubxona joylashgan. Hamda yonidagi bu bloklanmagan, lekin o'zini ko'rishingiz mumkin. Oshxonamiz mavjud. U yo'l ham tayyor bo'lganmi shunda? Yo'q, hali u yo'l tayyor bo'lgan, lekin biza universitetimiz uchun Yangi O'zbekiston Universitetiga faqat birinchi, shu 5-6 etajlar berilgan. Hozircha shu. Qachonki diplomatiyani o'zini ham remontlari bitsa, u yo'l ham bizga ishlatishga tushadi. Ishlatishga ruxsat beriladi, lekin xudo xohlasa biz 1 yil, 1,5 yil ichida bu zdaniyadan o'zimizni Yangi O'zbekiston Universiteti ochilishida ko'chib ketamiz. Qayerda shunda ochilyapti bu binoyimiz, Aziz opa? Bu anaqa prezident maktablari joylashgan. O'sha yerda u ham ochilyapti shunda. Xuddi shuni yonida, Darxonda joylashadi, xudo xohlasa 45 gektarli yer olingan. Mana hozir biz bu yerda ko'rishimiz mumkin, Aziz opa. TUM universitetini o'zining bayrog'i va keyin prezident agentliginiki va keyin bu yerda O'zbekiston va Yangi O'zbekiston va MIT. Mana bu yerda qiziqtirgan ikkita bayroqlar, bittasi MIT va bittasi TUM. Bu hamkorlik bo'ladi, shunda bo'ladimi? Albatta, Yangi O'zbekiston Universiteti hozirda 7 ta boshqa international universitetlar bilan kontrakt tuzganmiz. Shularning ichida shu ko'rib turganingiz MIT, TUM universitet, undan tashqari Cambridge, boshqa har xilcha universitetlar bor. Biz bu keyingi yildan boshlab yana 10 ta universitet, balkim nasib qilsa 20 ta universitet. Biz butun dunyo bo'ylab ham universitet bilan hamkorlik qilish niyatimiz bor. Ajoyib. Xo'p, bular chiqishgan o'quvchilarmi? Ha, bular hozir. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz mana talabasiz, yaxshimisiz? Men Otabek, biz O'zbekiston o'quv markazidanmiz. Bizani juda ham qiziqtiradi bu Yangi O'zbekistonning birinchi qaldirg'ochlari. Bir o'zingiz qilsangiz tanishtirib ketsangiz. Men Bozov Timurali Shavkatovich, Surxondaryo viloyati Termiz shahrida tug'ilganman. Maktabni Surxondaryo viloyatida bitirganman, birinchi umumiy o'rta ta'lim maktabini. Yangi O'zbekistonga kirguncha qadar 8 ta oliygohga kirganman. Ular xalqaro va milliy oliygohlar va oxiri bu shu Yangi O'zbekistonda o'qishda erishdim. Shunda hech qayerda boshqa o'qimagansiz, sirasi o'qiganman. Yo'q, Websterda o'qib turdim va Yangi O'zbekistonni chiqqandan keyin javoblarim men Yangi O'zbekistonga o'tdim. Qanaqa endi bir siz taassurotlaringiz? Kecha mana birinchi kun bo'ldi, bugun mana ochilish marosimlari bo'ldi. Taassurotlar juda ham ajoyib. Avvalambor prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga kattakon rahmat. Biz yoshlar uchun bu juda ham yaxshi imkoniyat, kelajak uchun. Nasib, albatta biz buni oqlaymiz. Professorlar yaxshi ekan? Professorlar albatta, chet-ellik professorlar hammalari oliy ma'lumotli, hammalari bizni qo'llab-quvvatlashyapti, yordam beryapti. Ajoyib, zo'r. O'qishlaringizni omad tilaymiz. Salomat bo'ling, charchamang. Xo'p, ajoyib. Mana Aziz opa juda ham qiziqtir tomoni. O'tgan safar yig'ilish bo'lganda biz ham unda qatnashgan edik. Ko'plab kirgan talabalarni o'sha boshqa oliygohda o'qishadi, lekin Yangi O'zbekistonga kirgandan keyin bu universitet tanlashganda. Nima deb o'ylaysiz? Unga bir sabablar nima bo'ldi shunda? Qarang, birinchidan bizada o'qish kech boshlandi, ya'ni 18 hozir oktyabr. Ba'zi hamma studentlar o'zini hozirda bitta universitetda, 4 ta 5 ta universitetda sinab ko'rmoqda. Bizga kirgan universitetlar, studentlar o'zi bitta emas, 2 ta, 3 ta, 4 ta universitetga kirgan. Balkim ochilish marosimini kutgan holda boshqa universitetda ham tahsil olib turib, lekin baribir bizning universitetimiz tanlab, o'zi 250 ta student hujjatni topshirib ketishdi, attestlatlarini. Ajoyib. Mana hozir biz bu yerda ko'rishimiz mumkin qavatlarni. Shunda boya ta'kidlab o'tganingizdek 5-6-7 etajlar shu Yangi O'zbekiston uchun bag'ishlangan etajlar. Hozir keyin o'sha yerga chiqamiz. Hozir shunda bu yo'lda ham Yangi O'zbekistonga qarashli joylarmi? Da, bu bizning resepsiyonimiz. Kirgan mehmonlarni ko'rib ketaylik, ko'rmaydi shu diplomlarni. Kirgan mehmonlarni bu yerda kutib olamiz. Studentlar dam oladigan joylar. Bu yoqda mana sertifikat qo'yib qo'yishdi, mana sertifikatlar shunda.
Bu sertifikatlarni o'zi kecha olib kelib bezadik. Bu shunda diplomatiyaga qarashlimi yoki Yangi O'zbekistonga ham? Bu sertifikatlar Yangi O'zbekistonga qarashli bo'lgan. Bu international, endi xudo xohlasa biz konferensiyalar organizovat qilsak, o'shalarda beriladigan sertifikatlarning nusxalari. Ajoyib. Bu yerda ko'rib turibsiz, bizda kirgan studentlar IELTS yuqori ball. Reально bu yil hisobidan studentlarimizni IELTS ko'rsatgan natijalar 8, 7, 7,5, eng kami 6. 6 IELTSdan ball olgan studentlar kirishgan. Hammasini bilimi nafaqat ingliz tilida, balki matematika, fizika, kimyo fanlarida ham juda ham kuchli. Men tushundim. Bu uголок, demak hozir bu prezident maktablar agentliginiki, muassasasi agentliginiki, to'g'rimi? Bu universitet o'shanga qarashli o'sha agentligi. Bu sertifikatlar demak men prezident maktabida o'qiydi-da, mana Muhammad Rizo degan bola, biz ulardan intervyu olgan edik. Aytib o'tish kerak, rostdan biza bu universitet prezident maktabi maktablarini davomchisi sifatida ochilgan universitet. Shunda umumiy hisobda примерно 60 ta student prezident maktablaridan kelishgan. Ular hech qanaqa imtihon topshirishmagan. Shunday to'g'ridan to'g'ri qabul qilishgan. Lekin shu bilan birga ularni background deyiladi, qarab chiqilgan, to есть IELTS bormi, fanlar attestatidagi baholar hammasi baribir qarab chiqib, shunga qarab tanlov amalga oshirilgan. Zo'r. Demak, bu yerdagi talabalarning salohiyati ham ancha yuqori bo'lar ekanda. Albatta, juda ham bilimga chanqoq. Bizda darslar hammasi ingliz tilida bo'ladi, boshqa tilda o'tilmaydi. Imtihon qachon bo'lib o'tgan edi? Imtihon sentyabr oyining boshida bo'lib o'tgan. Shu sentyabr o'rtalaridan keyin natijalar e'lon qilingani uchun boshqa bizning государственный universitetlarga qaraganda kechroq e'lon qilingan natijalar. Shuning uchun studentlar bizning universitetdan tashqari boshqa universitetlarga ham topshirishgan. Shunda nechta talab abituriyent topshirgan edi, ulardan 250tasi qabul qilingan. 1500 ta talaba. Taxminan qilib aytadigan biz atrofidan o'shandan 250 tasi o'tgan. Ayzapa, endi bu universitetda qanaqa fanlar o'qitilishi haqida bir gapirib ketsak-da, nechta fan o'zi o'qitilinadi, qanaqa fanlar mavjud, bitta faningiz necha soat davom etadi? Bizda hozir jadvalimizda 9 ta fan studentlar bitta semestr uchun, undan 7 tasi fizika, matematika, kimyo fanlarida seminar, leksiyalar olib o'tiladi. Undan tashqari 2 ta fan qo'shilgan. U industriyani tarixini o'rganishga hamda yana shunga oid bo'lgan, to есть injineriya sohasini o'rganishga, ularning tarixini, o'sha yo'lni o'rganish uchun bag'ishlangan fanlar hisoblanadi. Har bitta dars 2 soatdan davom etadi, lekin o'rtada 10 minut tanaffus hamda har bitta fanlar o'rtasida yarim soat tanaffus vaqti bor. Shundan hisobda oladigan bo'lsa, agar 9 da dars boshlanadigan bo'lsa, hozirda studentlar dars tugash muddati, to есть vaqti soat 4 ga to'g'ri kelyapti. 4 ga. Kuni bilan dars bo'ladi. Kuni bilan dars bo'ladi. Bir kunda nechta fan o'qishadi shuni? Ba'zida 3 ta fan, ba'zida 2 ta fan. 2 ta fan bo'lsa darslar 2 da tugaydi, agar 3 ta fan bo'lsa soat 4 da tugaydi. Qo'y. Mana hozir biz 5-etajga chiqdik. Juda shu pastda ta'kidlab ketganimiz, ya'ni bu yerda International University Partners do'skasi bor ekan, ya'ni bu universitet kimlar bilan hamkorlik mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, boya aytib o'tgan shu 7 ta bizning hamkorlarimiz. Cambridge University, Singapore University of Technology and Design, Halifa Universiteti, Stanford Universiteti. Haqiqatan shular bilan hamkorlikda ishlayapsizmi? Albatta. Yo'q, biz rostdan. Bu universitetga nima? Chunki mana bilamiz, MIT universiteti dunyodagi top 2 talik, top 3 talik kiradigan universitetlardan birida. Ular shunda bu universitet nima bilan ta'minlab turadi? Qanaqa hamkorlar? Bular birinchidan bizga o'zini o'qish sistemasini bizga bilan berib, bo'lishib, bizning professorlar bilan har xil treninglar o'tkazdirgan. Ham bizga masalan ular kelib ketib konferensiyalar o'tib beradimi, kelajakda bu narsalar hammasi gaplashib, oldindan kelishib qo'yilgan. To есть o'zi universitetlar o'zini biza ularga murojaat qilsak, agar universitetimiz qiziqtirsa, ular ham hamkorlik qilishga rozi bo'ladi. O'shanda biz uchun ular hamkor universitet hisoblanadi. Balkim hozircha ba'zi universitetlar bilan birgalikda ish qilmagandirmiz, lekin ular bizga va'da berishgan, biz bilan ishlashadi. Biz ularga любой payt murojaat qiladigan bo'lsak, bizga yordam berishadi. Zo'r, qo'yib. Lekin biz уже Cambridge, MIT bilan o'sha faoliyat olib borganmiz. Chunki bizning ekzamenlar ham Cambridge universiteti orqali olib berilgan. Zo'r. Hop, mana hozir biz 5-etajga chiqdik. Bu yerda qanaqa xonalar bor va keyin bu yerda qanaqa xonalar bor? 5-etajda bu tarafida Academic Affairs xonasi. Bu Academic Affairs vazifasi nimadan iborat shunda? Ular studentning dokumentlari,
shu dars jadvallari, professorlarni shu qaysi fanga kirib, qanaqa darslarni taqsimlash bo'yicha student hayotiga oid bo'lgan hamma mavzudagi narsalar bilan shug'ullanadi. Bu yerda shu, bu yerda finansiy otdelimiz. Bunda albatta menimcha o'qish jarayonidagi baholar tushib ketmasligi kerak. Albatta. Agar bizda endi baholash sistemasi A+, B+, o'zi boshqa sistema bo'yicha olingan. O'shandan agar F oladigan bo'lsa, demak fail degani. Agar fail qilsa, u avtomatik o'qishdan haydaladi. Bular professorlarning xonasi hisoblanadi. Bular menimcha hozir ba'zi professorlar o'z faoliyatini olib borishyapti, ba'zilari esa уже obedga ham chiqishgandir. Assalomu alaykum. Ustoz, yaxshimisiz? Mana bular menimcha agar qarshi bo'lmasa bir ikki savollarimiz bor edi. Siz bu universitetda eng bir tajribali professorlardan birisiz, Alisher aka. Bir sizni intervyularda ham ko'rgan edik. Bir qisqacha o'zingizni tanishtirib ketsangiz, bizdan ko'rayotgan do'stlarimizga va o'zingizni universitet haqida fikrlaringizni aytib ketsangiz. Mening ismim Alisher Sanetullaev, fizika fani bo'yicha professorman. Oldin Amerikada PhD darajasini yo'qlaganman. Fizika matematika fanlari doktoriman. Inha Universitetida fizika bo'yicha professor bo'lib ishlaganman. Moskva muhandislik fizika instituti filial, Toshkent filialida ijrochi direktor bo'lib ishlaganman. Yangi O'zbekiston Universitetiga o'tishimning sababi menimcha bu universitet mamlakatimizning eng ilg'or universitetlardan biri bo'ladi va shunga o'zimni ulushimni qo'shishga shunaqa imkoniyat bo'ldi. Shu imkoniyatdan foydalandim. Keyin fan bilan, ilm bilan, dars berish bilan shug'ullanish menga juda yoqadi. Kelajakda shu universitetni mingtalikka kiritish bo'yicha o'z hissamni qo'shishga harakat qilamiz. Juda ham yaxshi ochilish bo'ldi. Kollektiv juda yaxshi, talabalarim juda yaxshi. O'ylaymanki, kelajagi juda yaxshi universitet. Rahmat Alisher aka, mana qarang, biz pastda bayonlarni ko'rib qoldik, MITni, TUMni. Siz o'zingiz fizika bo'yicha mutaxassis bo'lsangiz, professor bo'lsangiz, ular bilan qanaqa bir hamkorliklarni oldinga bir o'zingiz reja qilgansiz? TUM bilan, MIT bilan hamkorliklar hozir shartnomalar bor. Keyin research yoki tadqiqot, ilmiy tadqiqot bo'yicha ular bilan Xudo xolasa kelajakda birga ishlashamiz. Men o'zim fizika bo'yicha, yadro fizikasi bo'yicha ishlagan bo'lsam, chet-ellik, masalan, Kanadada Triumph laboratoriyasi bor, Amerikada FRIP Facility for Rare Isotope Beams, National Superconducting Cyclotron Laboratory, milliy sверхпроводной циклotron bo'lar. Ular bilan oldindan ko'p birga ishlaganmiz. Keyin CERN yadro fizikasi bo'yicha dunyodagi katta sentrlar, katta markazlar bilan birga ishlash planlarimiz bor. Nafaqat MIT va TUM, balki boshqa Yaponiya, Germaniya va boshqa ilmiy markazlar bilan birga ishlash niyatlarimiz bor. Albatta har bir professor o'zini kelganda ham oldindan ishlashgan kollaboratsiyalar bor. Masalan, men Kanadada 4 yil ishlagan bo'lsam, Amerikada 9 yil ishlagan bo'lsam, bu kollaboratsiyalarni ham saqlab qolib, yangi kollaboratsiyalarni kuchaytirish niyatimiz bor. Rahmat Alisher aka, siz vaqt so'raymizmi? So'nggi savollarimizdan biri, mana hozir bu universitet ko'proq injiniring, muhandislik sohalariga ixtisoslashganda, buni o'zini laboratoriyalari qayerda joylashgan? Shu haqida bir qisqa ma'lumot berib ketsangiz. Sababi o'sha bu sohada o'qigandan keyin ilmiy ishlar yo'qlash kerak bo'ladi, uni ishlar talabalar qat'iy yo'qlashadi. Endi reja bo'yicha universitetimiz yangi kampus qurilyapti. Bu kampus 40 gektarlik juda katta territoriyaga bo'ladi va bu kampusda ilmiy laboratoriyalar, injener laboratoriyalar, boshqa industriya bilan birga ishlash markazlari bo'ladi, innovatsion markazlar bo'ladi. Shu markazlarda va bizning hamkorlarimiz, industrial partnerlarimiz edi, ular bilan borib birga ishlab talabalarimiz praktika tajriba o'tish imkoniyati bo'ladi. Rahmat sizga kattakon ustoz, salomat bo'ling. Ishingizga omad.
Xo'p, ayzib suhbatimizni davom ettiramiz. Mana qarang, hozir как раз mana ilmiy tadqiqot xonalarini so'radik. Endi keyingi savolimiz dormitoriyaga oid. Ya'ni talabalar yotoqxonasi. Bu yerda mana hozirgi kunda 250 ta odam qabul qilingan bo'lsa, talabalar ularning bir necha foizi viloyatdan kelishligi mumkin-da. Va ularga bu yerda ta'minlab berish uchun dormitoriya imkoniyatlari mavjudmi? Albatta, aytib o'tganimdek, bu blokning yonida F blok joylashgan. U yerda bizning yotoqxonamiz bor. Bizning studentlardan 80% studentimiz viloyatdan bo'lganligi sababli ko'plari hammasiga yotoqxona bilan ta'minlandi. To есть kechadan boshlab 18-oktyabr kunidan boshlab ertalab soat 9 da registratsiya bo'ldi. Hammasi kelib, o'sha joylashgan. Keling, ayzib bir xonalarni, sharoitlarini ko'rib ketsak, bu mana aytib o'tganingiz seminar xonasi ekani. Sharoitlari, imkoniyatlari, nechta o'z talabaga mo'ljallangan. Ko'rib o'tganingizdek, o'zi bitta guruhimizda 29 ta 30 ta talaba bor, lekin seminarga keladigan bo'lsak, o'rtasidan bo'linib 15 ta 14 ta talabalar seminar fanlarini olib o'tadi. Bu bizning seminar xona, bu faqat dizayni bo'yicha biz hali ozroq ishlaymiz. Yaqin kunlarda bu haftada bitadi. Dekoratsiya masalasi, bu yerga yana smart blackboardslar keladi. To есть bunda prezentatsiyalarni onlayn qo'yib tushuntirish imkoniyatlari ham ega bo'ladi. Hozircha bizda leksiya xonalarimizda bunaqa smart blackboardlar mavjud, lekin seminar xonalariga endi keladi. Zo'r. Xo'p, demak mana hozir aytdingiz, bitta guruhda 29 ta odamdan bor deb. Xo'p. Shunda unaqa guruhda nechta bor hozir burada? Hozircha 7 ta gruppaga ajratganmiz. 7 ta bo'lsa shunda hamma gruppada sonlar har xilcha. Qaysidadir 28 ta, 30 ta, 32 ta, lekin undan ko'p oshirmaganmiz. Maksimum 32 ta. Xuddi shunaqa. Mana aziz do'stlar, biz hozir ushbu universitet professor bilan ham intervyu o'tkazamiz va ular adashmasam computer science bo'yicha dars berar ekanlar. Bu ustozimiz ham ushbu yo'nalish haqida qisqacha ma'lumotlar berib ketadi. Ustoz, boshlanishiga o'zingiz bir qisqacha tanishtirib ketsangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Men ismim Jo'rayev Sirojiddin. Men Koreyani Yongnan Universitetida PhD va master qilganman. Bu yerda asosan tarmoq xavfsizligi bo'yicha mutaxassisman. Hozir Yongnan Universitetida professor sifatida ish boshladim. Asosiy fanim computer science bo'yicha o'qitaman. Bu yo'nalish qanaqa shunda bo'ladi bu fan? Nimalar o'rgatasiz? Qaysi mana tillar deymiz-ku? O'sha qaysi tillarni bir o'rgatasiz? Asosan biz boshlang'ich ma'lumotlarni berib boshlaymiz. Keyin ikkinchi etapda biz Java dasturlash tilini o'rgatmoqchimiz. Java dasturlash tilidan studentlarga mutaxassis, ya'ni ekspert darajasiga chiqarmoqchimiz. Bu yoq kelishdan avval o'zingiz qayerda ishlagan edingiz ustoz? Bu yoqdan kelishdan oldin Koreyaning Yongnan Universitetida tadqiqotchi bo'lib ishlaganman. 10 yil davomida o'sha yerda asosan maqolalar yozish bilan shug'ullanganman. Bu yoqda o'z tajribam, misol uchun research qilish, ya'ni tadqiqot qilish va dasturlash tillaridan C, Python va Java dasturlarini foydalanganman. Bu universitet tanlab o'tdi va talabalarga bilim berishni sizdan nima majburladi? Bu yerda kelishimdan asosiy maqsad o'sha Koreyada olgan tajribalarni shu O'zbekiston yoshlari bilan ulashish, ularga o'sha yerda ko'rgan hamma muhitni yaratib, xuddi biz qanaqa ishlagan bo'lsak, o'sha yerda qanaqa imkoniyatlarga ega bo'lgan bo'lsak, bu yoshlarga ham shu imkoniyatlarni berish. Hozir bilamiz, ko'proq IT akademiyalar ochilyapti. Misol uchun ushbu tillarni, ya'ni IT-ni 1 yilda yoki 6 oyda o'rgatishadi. Bu universitetga kirib 4 yil o'qiganda o'quvchi talabalar zehni qolishmaydimi yoki qanaqa bo'ladi? Albatta, 4 yil davomida nafaqat dasturlash tili, balki computer engineering haqida ham to'liq ma'lumot beramiz. Bizda bitirgan mutaxassislar, ya'ni studentlar ko'rona dasturlashda emas, balki umumiy injener bo'lib, kompyuter sohasida injener bo'lib yetib chiqishini ta'minlaymiz. Keyingi maqsadimiz, misol uchun IT akademiyalarga borsangiz, bitta tilda o'rgatadi. U yerda ko'rona kod yozish yoki o'sha narsalarga asosan ixtisoslashgan, ya'ni asosiy qismini, ya'ni istalgan tilda, istalgan narxda yozib ketish, flexible deydi. Shu qobiliyatni o'zimiz studentlarga qobiliyatini oshiramiz. Rahmat. Ish faoliyatingizga omad tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.
Xo'p, professorlarni ham fikrligini olaylik. Mana hozir professors room 5-7-xona ekan, bir Bu kirib yerda ko'ramiz. bizani 3 ta professorlarimiz, ya'ni 2 ta international, bitta local professorimiz faoliyat yuritadilar bu xonada. Hop. Good afternoon, Professor. We came from Registan Learning Center, and our mission is to spread Uzbek videos about education to the YouTube, to the Uzbek nation. So thanks for not rejecting us. Could you please introduce yourself? Thank you for giving me the opportunity to tell a little bit about myself. Can you keep it closer, please? My name is Clemens Woywod. I am a new professor here at Yangi O'Zbekiston University, and my job will be mainly first year to teach fundamental chemistry to engineering students. Chemistry. Chemistry. So okay, you came from which country? I am from Germany originally. So I have studied in Germany and worked there for a long time, but I also worked for 10 years in Tromsø in Norway at the university there, and I worked for 4 years in the United States. Great. So what made you to come here and teach here students? Yeah, so as already mentioned also today in the introduction by Professor Jumaev, there is a connection between Technical University München and the Yangi O'Zbekiston University. So I studied and also worked for a longer time at Technical University München. So I was also in touch with TUM International, which is sort of a subsidiary of Technical University, which is supposed to promote the cooperation between Technical University and universities in other countries. And through this channel I learned of this opportunity that you are building up a new university here in Tashkent, and that you were also looking for professors teaching basic sciences. And I thought it would be a very interesting opportunity to go to a different country, which is completely new to me. I've never been even close to Tashkent so far. I agreed to come here and help building up this university. Also, what I should mention in this context is, of course, an important factor for me was that this is supposed to be, teaching is supposed to be done in English, because so far I'm not speaking Uzbek or Russian language. So this makes it, of course, much easier for me to come here. Great. Today is the second day of the university, and yesterday you also had some classes, and today you may had some classes. So what do you think about Uzbek students? How's their mind? How far they are clever? What do you think about them? Because you know this chemistry, physics, math is very difficult subjects for all. So how do you see Uzbek people, Uzbek students in this sphere? May I first quickly ask you, are you one of the students? Yeah, actually that's an interesting question. I was one of the students, but I study at Webs University in Tashkent. I'm the third year. It's an American university. Okay. And my parents, I also have a microphone here. My parents recommended me to continue my studies at there and then finish. After finishing, I may come here. Okay. I don't know, of course, very little only about students here. So we just had yesterday the first meetings. So we briefly talked to all the students, and we were supposed to introduce ourselves and talk a little bit about what we're going to do together. So yeah, obviously, as you just mentioned, we are teaching here also basic science like chemistry, physics, mathematics. Not only applied sciences or advanced, let's say more advanced engineering sciences at the moment in the first year, because generally it's common agreement at most universities or almost everywhere that before you go to like specialized teaching in engineering, you should first get some basic education in the basic fundamental sciences. Right. And so it was quite interesting. I tried to find out, first of all, about the composition of the student body. So, which means how many of them are chemical engineering students, how many of them are mechanical engineering students, and how many are software engineering students. And well, I was not extremely surprised, but a little bit surprised that so many of them are software engineering students. So I thought maybe there are maybe also a few more of the others, but really by far most of them are software engineering students. And then I was asking them
why do they think it makes sense for them to learn, for example, fundamental chemistry? For chemical engineering students, it's not difficult to understand, it's quite obvious. For mechanical engineering students, it's a little bit more difficult maybe, but here clearly the connection is there to material science. And this is also what I think was quickly found out by the students and agreed on by the students. More difficult, of course, is to make connection between software engineering and chemistry. It's not so obvious, and some of them already anticipated one of my views. That is, it can help you finally to find a job later on, because life sciences generally is a very important field right now, and research is the most important area actually. So by far most science is done in life sciences, and also a lot of theory, or increasingly theoretical work is done in life sciences. I mentioned as an example the coronavirus. So research in order to develop vaccines against the corona infection is nowadays done a lot by pharmaceutical companies, also with the help of computers. For example, trying to model the virus, which is a big molecule basically, try to model the virus. And obviously this requires powerful computers and it requires powerful software. So software engineers may, for example, in the future increasingly work also for pharmaceutical companies. So from that perspective already it makes a lot of sense, I think, for software engineering students to learn some chemistry. Interesting. Thank you very much for your time. It was interesting to talk with you. We wish you good luck in your education here for students. Thank you very much. Thank you. Bu ustozimizdan oldik. Manimcha mana qarang, hozir biz bu yerda gaplashdik. Bular kimyo bo'yicha yo'nalish, bu ustozimizda IT bo'yicha, asosan bularda ham IT. Hop, agar qarshi bo'lmasalar, vaqtlar bo'lsa bir ikki og'iz assalomu alaykum. In English. Yeah, in English. Oh, okay. Good afternoon, Professor. Hi. We came from Registan Learning Center, and it would be more beautiful if you just stand up, please. So could you introduce yourself first? Okay, my name is Anish Pradeep. So I'm an associate professor here for IT, computer science. I'm from India, and I have been working in this educational sector for almost 10-11 years now. And I am happy to join Uzbekistan. Before here, I worked in Kazakhstan for 10 years. So I worked there also in presidential schools and universities, because it was established there before here. Schools were established maybe 5-6 years ago, and we have presidential university there. I think 5 years again. They have master's program now. So I want to take my experience working in these institutions, bring here, because it's a very new university, a lot of things to improve, a lot of things to change. And so I want to share my experience to improve the university. Great, great. So what are your future plans for 2 or 3 or for maybe 4 years? I think because now the university is very new, the university is focusing on giving best education and good quality students. But I think in 4 years, I think the university will be more focusing on collaborations. I want big companies, IT companies, let's say Google, Microsoft, Siemens, all those companies work with the university. So students can get an opportunity to work on practical things and practical projects. So it's, I think, a combination of teaching, learning and practical work should be helpful for them, because just studying textbook and presentation in this age is not going to help students to reach more. Great. Just now you mentioned collaboration with top companies, IT companies like Google, and while coming here we faced some flags of international universities like MIT, TUM, yes. So what do you think about these universities? How collaborations maybe happen with New Uzbekistan University with MIT? Because lots of students were interested to the flags of these universities and came to this university with a great hope. Okay. So how this hope can be reached? Okay. I think at the moment, since I said before, university is starting now, mainly the collaboration is for setting up a foundation. So we have Cambridge that took care of the exams, so we can get only the best quality students. Of course, we need equality. All the students in Uzbekistan should be able to come to university. So Cambridge made sure that the university provide good quality question papers. Even MIT and TUM University, all the curriculums are developed based on their requirement, because everything is fresh and new here. So everybody has ideas. So we can go in 100 directions.
So these universities who have years of experience and students who study this syllabus have good jobs, good salary, good future. So we are able to go to the same path. So of course in the future we will be able to experiment, change the path a little bit because we cannot copy everything what others are doing. So we can make it more flexible, adapt it for Uzbekistan and improve for students. Yes, students saw all the flags, everybody is happy and motivated. So I think the university will be trying to separate this university like a specialized one. Because from what I heard in Tashkent and Uzbekistan, there are a lot of universities, more than 50 universities. So this university will be trying to focus on specializing something. As my colleague Mr. Clemens said, 50% of students here now are software engineering. So who knows, maybe after 4 years, we'll be hearing, okay, NU university will be focused on IT or cybersecurity or maybe chemical engineering. So we should find our own way. We can't predict the future, but I think based on our actions, we will be knowing in 4 years. Great. Thank you very much Thank for you very your much. time, dear professor. It was nice to meet you. Nice to meet you. All you all. Ajoyib. Ayzipa, unda keling hozir endi keyingi yili shu universitet topshirmoqchi bo'lgan yoshlar nimadan tayyorlanib borishsa va keyingi yillar o'qishga qabul jarayoni qanaqa kechadi? Aha, biza keyingi yilga planimiz shu IELTS bor studentlar, ya'ni IELTS bahosi studentlarning 6 dan yuqori bo'lishi kerak. Bundan tashqari xohlasalar ichki imtihonlarimizdan o'tishlari mumkin sentyabr oyida, xudo xohlasa keyingi yil yoki SET to есть SAT unga ham ekzamen topshirib, agar u yerdan o'tadigan bo'lsak, uni ham qabul qilish masalasini hozir ko'rib chiqamiz. Biza boricha iloji bor studentlarga sharoit yaratib berib, shu ekzamen sistemamizni ham ularga qulay bo'ladigan qilib ishlab chiqish niyatimiz bor. Ajoyib. Mana aziz do'stlar, biz hozir ushbu suhbatimizni yakunlamoqchi bo'lamiz. Shu tashrifimizni biz imkon qadar harakat qildik. Ushbu universitetda ichki sharoitlarni, talabalarni, professorlarini va kontrakt narxlarini, kontrakt endi bu grant narxlarini bir ko'rsatib berishlikka ajoyib bir juda zo'r sharoitlar. Keyin bu hamkorlari Xudo xolisa bu hammasi haqiqatan ham amalga oshib zo'r bo'ladigan niyatdamiz. Ushbu tashrifni uyushtirishda bizga yordam berganligingiz uchun sizga kattakon rahmat. Aziz opa, sizga ham ishlaringizga omad tilab qolamiz. Bizni so'ramagansiz, aytmay qolgan gaplaringiz bo'lsa, oxirida bir yakunlab qo'ysak bo'ladi. Menimcha shu umumiy ma'lumotlar hammasini berib o'tdik. Yana kelajakda xudo xohlasa yana intervyuga kelsalaringiz, bundanda to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa studentlarga nima deyman, kelajakda student bo'lib juda ham ishtiyoqi balandlarga обязательно bizning universitetga kirishni taklif qilaman, chunki xudo xohlasa oldinga qo'ygan maqsadlarga erishadi. Xudo xohlasa keyingi yil biz boshqa yo'nalishlarda ham ochamiz. Studentlarga yanada katta imkoniyatlar yaratib berishga harakat qilamiz. Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qilamiz ular uchun. Rahmat. Xo'p, keyin yana aytgancha, biz oshxonasini, sport zalini va kutubxonasini ushbu tashrifimiz orqali yoritib olmadik. Nasib qilsa, agar shu video bir sizlarga foydali bo'lsa, ushbu yangi binolar ham bir bitib olgandan keyin biz video olib ko'rsatishlikka harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Oliygoh tanlashda adashmanglar. Xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Bo'l, zo'r.